Qabr qabul qilmagan qassob. Bundan 5-6 yil avval qishloqda qo'shni qishloqdagi Orif qassob degan odam qazo qilibdi degan noxush xabar bizning qishloqqa ham yetib keldi. Dadamning aytishlaricha rahmatli Orif qassob o'sha qishloqning obro'li odami bo'lgan ekan. Xabarni eshitib qassobning yaqindan tanigan yor birodarlari janozaga otlanishdi. Janozadan so'ng Orif qassobning mayitini qabristonga qo'yib kelishdi. Ertasiga esa juda ham qo'rqinchli xabar butun tumanga tarqalib ketdi. Kecha qabristonga qo'yilgan mayitning jasadi yer yuzasiga chiqib qolgan emish. Bunday qo'rqinchli va noxush xabar yashin tezligida hamma tomonga tarqalib ketdi. Kimdir it olib chiqib qo'ygandir-da desa, yana kimdir bunda bir gap bor deb mulohaza qilishdi. Orif qassobning o'g'li birikta jiyanlari bilan birgalikda yer yuzasiga chiqib qolgan dadasining jasadini yana o'z joyiga qo'yib kelibdi. Endiniga esa yana qo'rqinchli xabar bolaladi. Qassobning jasadi yana yer yuziga chiqib qolgan emish. Ushbu ayanchli holat 2-3 bor takrorlanavergach, marhumning o'g'liga qishloqning oqsoqollari tuman markazidagi jome masjidi imomidan maslahat olishni ta'kidlashibdi. Qassobning o'g'li mahalla faollari bilan birgalikda imomning huzuriga boribdi va bo'layotgan noxush holatni aytib, u kishidan maslahat so'rabdi. Shunda imom marhumning o'g'liga savol beribdi. Dadangiz qanday odam edi? Yaxshi odam edilar, domla, debdi hayron bo'lib o'g'li. Hayotliklarida nima ish bilan shug'ullangan edilar? Esimni taniganimdan beri qassobchilik bilan shug'ullanar edilar. Birorta nojo'ya harakatlarni sezganmidingiz? So'rabdi yana imom. O'g'il yerga qarabdi. Nima deyishini bilmay kalovlanib qolibdi. Bu holatni kuzatib turgan imom yana so'z qotibdi. Ayting jiyanim, aytmasangiz dadangizni jasadi qo'nim topmaydi. Maylimi o'zingizga aytsam? Sekingina yoniga yaqinlashib izn so'rabdi o'g'il. Atrofidagi odamlardan yashiradigan siri borligini sezdirib, bu voqea ayanchlidir. Odamlar marhumga nima sababdan bunday bo'layotganliklarini bilishi kerak. Ularga ham bir ibrat bo'lsin, ochiq-oydin yashirmay aytavering jiyanim. Ko'pchilikning duosi bilan marhumning jasadini o'z joyiga qo'ya olamiz debdi. O'g'il biroz o'ylanib o'tirib, aytmaslikning iloji yo'qligini payqab so'z ochibdi. Dadamizning nafslari biroz ustun edi. Allohdan hayiqmasdilar. Pul bir muncha ko'zlarini ko'r qilib qo'ygandi. U kishi uzoq qishloqlardan eshak xarid qilib, o'sha yerni o'zida hech kim bilmaydigan pana joyda o'sha eshakni so'yib, go'shtini olib kelib mol go'shtiga aralashtirib odamlarga sotar edilar. O'tirganlar birdaniga astag'firulloh deb baqirib yuboribdi. Xayf sendek insonga deyishdi. Imom ham ko'zlarini yumib ingrab yuboribdi. Bir muddat jim turib o'tirganlarni tinchlantiribdi va o'g'liga shunday debdi. Jiyanim, dadangiz badnafs inson bo'lgan ekanlar. Harom qilingan narsani odamlarga, qo'ni-qo'shnilarga inom qilib yuborgan ekanlar. Mana shu sabab uni yer o'z bag'riga qabul qilmayapti, deb nadomatlar chekibdi. Endi uka, odamlar ko'z o'ngida katta bir novvosni so'yib qon chiqaring va odamlarga tekinga tarqating. Ulardan dadangiz kechirim so'rang. Gunohlarini afv etishini so'rab duo qilsinlar. Zora Alloh dadangizni gunohlaridan kechib, jasadlarni huzuriga qabul qilsalar deb maslahat beribdi. O'g'il imomning aytganlarini qilib bo'lgach, dadasining jasadini yana qabrga qo'yibdi va ana shundan so'nggina uning jasadi tinch bo'libdi. Qo'ng'iroq. Muhim ish yuzasidan 3 kunga safarga chiqishimga to'g'ri keldi. O'ylanganimga 3 yil bo'libdiki, ayolim va o'g'limdan uzoqda bo'lishga o'rganmaganman. Ulardan hech ayrilmagandim. Ular ham shunday. Shuning uchun chet elga borishim bilan uyga qo'ng'iroq qildim. Lekin qo'ng'irog'imga kimsa javob bermadi. 3 kun ichida telefonim qo'limdan tushmadi. Har 15-20 daqiqada qo'ng'iroq qilaverdim. Javob bo'lmasdi. Aqldan ozayozdim. Akam opamga bog'lanib uyimdagilardan xabar olishlarini iltimos qildim. Ular hammasi joyida ekanligini bildirishdi. Ishonmadim. Nima uchun javob berishmaydi unda? Qaynonam bilan bog'landim. Xotirjam bo'lishimni tayinladi. Ayolimga qo'ng'irog'ini kutayotganimni aytib qo'yishini bildirdi. Lekin ayolim qo'ng'iroq qilmadi. Bu 3 kun xuddi 3 oydek o'tdi go'yo.
Gohi g'azabim kelar, gohi uning bu ishini tushunishga aqlim yetmay qolardi. Xayolimga har xil bo'lmag'ur fikrlar keldi. Kunlar o'tib shahrimga qaytdim. Vatanimga o'choq qo'nishi bilan uyim tomon shoshildim. Xavotirim kuchliligidan bir qo'lim bilan qo'ng'iroqni bosar, bir eshikni qattiq taqillatardim. Ayolim eshikni ochdi, hayratga tushdi. U pardoz andozini qilib, orasida liboslarda har doimgidek xotirjam, chiroyli kutib oldi. Orqasidan o'g'lim chiqib quchog'imga olishimni kutib sakrardi. Men esa qotib qolgan, uning bu ishining sababini bilmas edim. Bu qilig'idan g'azab tuyar, tinch ekanliklaridan xursand, ayni jahl va hayrat orasida edim. Undan nimaga bunday qildik? Men safarimni oxirigacha kutmay qaytmoqchi bo'ldim. Har xil xayolga bordim axir. Nima qiliq bu? Dedim. U onangizga qo'ng'iroq qildingizmi? Dedi. Gapingga tushunmadim. Yo'q. Men seni opang bilan bog'landim. Sizlar haqingizda xabar olishim uchun dedim. U shu 3 kun ichida qalbingizdan nimalar o'tganini o'zingiz bildingiz. Mana shu hislar onangizda ham bor. Siz ularga kunlab qo'ng'iroq qilmaysiz, ovozlarini eshitmaysiz. Ular sizni sog'inib, qidirib qolsanglargina bog'lanasiz. Ularni ham sog'inch ezadi. Uzoq yo'qlamay qolsangiz ular ham har xil xayolga boradilar. Sizga necha marotaba tanbeh berdim. Foydasi bo'lmadi. Oxiri bu safaringiz menga qo'l keldi. Meni to'g'ri tushuning azizim dedi. Aqli mendan ko'p, ayolimdan xijolatli bo'lib boshimni egdim. U menga ulkan unutilmas saboq bergandi. U mashina kalitimni qo'limga berib qulog'imga jannatingiz sizni kutmoqda deb pichirladi. Men mehribon onajonim tomon qanot qoqdim. Dono ayolimdan juda minnatdor bo'ldim. So'nggi pushaymon bilan qolishimdan oldin ko'zlarimni ochib qo'ydi. Shunday ekan, dono ayolim borligiga shukr. Uning tarbiyalagan onasiga ming tashakkur. Shunday kelinni tanlagan onamga cheksiz rahmat. G'aflatdan uyg'otgan, o'z rahmatini yog'dirgan Rabbimga shukr.